Bizning bugungi qahramonimiz ham xuddi ana shunday ahvolga tushdi. Spirtli ichimlikdan mast bo'lishiga qaramasdan yarim kechada yo'lga chiqdi. Yo'lda ichkilik unga o'z ta'sirini o'tkaza boshladi. Ko'z oldi xiralashib, voqelikni to'g'ri anglay olmadi. Xushyorlik uni butkul tark etdi. Zangiota tumani hududiga kelganda falokat sodir etdi. Yo'l transport hodisasi haqida xabarni olgan zahoti zudlik bilan voqea joyiga yetib keldi. Voqea joyiga kelganimizda mashinasi avtomobil daraxtga urilgan holatda turardi. Yo'l transport hodisasidan jabrlanganlarni kasalxonaga yuborib, haydovchi bilan suhbatlashib kelganda haydovchini ozdan spirtli ichimlik anqib turardi. O'ta mast holatda edi. Piyodalarni urib ketganini ham bilmasdi. Jabrlanuvchilar zudlik bilan shifoxonaga jo'natildi. Ulardan biri o'ta og'ir darajadagi tan jarohatlari olganligi sababli shifoxonaning jonlantirish bo'limiga yotqizildi. Voqea guvohlarining ta'kidlashicha haydovchi yo'l transport hodisasi sodir etganligini bilmaydigan darajada mast bo'lgan. Qatli ichmidingiz? Ko'chada. Ozgina 200 gram ichdim. 200 gram? Mashin kayibdi, mashina yutib kelyapsizmi? Hozirgi kunda ushbu holat yuzasidan Zangiota tuman ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda.